Ramazon oyu için sof savdoda juda ham katta skidka. Endi skidka nimaga degan insonlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Minoxidil mahsulotlari 5, 10, 15, 16% gacha bor, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Semirtirish uchun samyuvanlar va jenshin mahsulotlarigacha bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin, tabiiy mahsulotlar. Meda qurtidan 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, Bendax mahsulotlari Misrda ishlab chiqilgan, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Bir kursini olib xarid qilasiz, 40 kunda meda qurtini 100% to'kib beradi. Prostatadan, pochka shamollashlardan xalos bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun Arabiski Med kompaniyasi ishlab chiqilgan, rezultat buni ham zo'r bo'lyapti. Alhadiya mahsulotlari Qozog'istonniki, rezultati chotki, original Alhadiya. Omega mahsulotlari bor, rezultati juda ham zo'r ko'zga. Ozdirish mahsulotlari, ozdirish 7 kg'dan 25 kg'gacha ozdirib beradi. Sport pitaniyalari, protein, gener, aminokislotalar, bularning barchasi skidkaga tushgan. Dostavkalarimiz bezplatli. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridagi do'konlarimizga tashrif buyuring, skidkalarimizga ega bo'ling va addushi podarkamizga ega bo'ling. Salomat bo'ling. Muqaddas Ramazon oyi uchun tayyorlangan ajoyib sovg'alarimiz o'z egalariga yetkazib berish harakatini boshladik. Musofir farzandlaringizdan otajon, onajon deb Qashqadaryodan bir klientimiz buyurtma berdi. Qur'on kitoblari ham arabcha, ham o'zbekchaga tarjima qilingan. Ramazon oyida ro'zasini ochish uchun obi zamzam suvlari, mushk ambarlari, asosiysi pastki qismida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari. Ramazon munosabati bilan o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni xohlasangiz bizga murojaat qiling. Inshaalloh uy manzilingizgacha bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Andijon mashina bozoridaman do'stlar, xudo xolasa bugun yakshanba. Bozor mashinaga to'lib ketgan, to'g'risi uxlab qolibman jigarlar. Choy ham ichmasdan chiqmadim. Chiqdim degani, xullas qaranglar, soat 10 bo'lyapti. Odam juda kam, lekin mashina juda ko'p do'stlar. Shunaqa akalar mashinasini shart tashlab ketib yuboribdi ham. Qani bu nega azob qidirib, qani nega azob yuribdi? Taqdirga tan berib bir choylar yuribdi, bo'ldi, gap so'z yo'q dedim. Xullas ko'ringlar, 2800 kami bor deyapti, Nexia 1. 6500 dollarga berib yuboraman Lacetti deyapti. 9000 qanchaga berib yuboraman Cobalt, xullas hammasi ham bu videoda bor. Sizlardan videoni oxirigacha ko'rish, chotki qilib layklarni bosish do'stlar, kanalga albatta obuna olib qo'yinglar. Sababi hamma bozordan ko'rsatyapman, o'zlaridan qolar gap yo'q. Do'stlar, Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Agarda siz o'zingizni uyingizga, oila a'zolaringizga Humo yoki Uzkartasga pul tashlamoqchi bo'lsangiz yoki dollarni O'zbekistonga yubormoqchi bo'lsangiz, sizlarga ajoyib bo'lgan ishonchli komissiyasi oz TizPay ilovasini taklif qilaman. Ushbu ilova orqali O'zbekistonning istalgan hududiga pul jo'natsangiz bo'laveradi do'stlar, hamda bu ilovani yuklab olish uchun Play Marketdan yoki Apple Storydan ham bemalol yuklab olsangiz bo'laveradi. TizPay mana do'stlar menga ko'rsatilgan va do'stlar ko'rib turgan videolarni kommentariyasiga yozib qo'yganman. Shunday bosar, to'g'ri skachatni ustiga kirasiz, shuni yuklab olib pulni shaqqillatib uylarga jo'natib yuraverasiz. Xullas TizPay ilovasini yuklab oling, sizdan baxtli inson yo'q. Mashinalar narxi anchagina tushib ketgan do'stlar, sotgani, olgani, sotgani xullas odam yo'q. Xullas hozir oladiganlar rosa bo'ladi, mashinasini sotadiganlar sotmay qo'yinglar, chunki zarariga bo'lib ketyapti, hamma yo'q. Ertaga lekin hech kim hech narsa bo'lishini bilmaydi. Elektromobillar ko'payapti bozorlarda do'stlar. Keyin plus shot GM uje shotlarni yaqinda ochadi degan yana gap so'zlar bor do'stlar. Shotga topshirib qo'yganlar mashinasi birin ketin chiqib kelyapti, lekin hech qancha foyda qolmayapti. Shuning uchun bundan buyog'i inshaalloh avtomashina to'g'risida orzonchilik bo'ladi deganlar. Atak uy solaman deyotganlar hozir ko'ylar yangi uy solishga sarflab bo'rasa bu do'stlarim masalan. Like bosganlar uchun rahmat. Like bosmaganlar like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Bosaverasizlar. Endi shapkilarni osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Toshkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar avtomat korobka, mexanika desanglar mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol haydavorasizlar do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar. BYD Champion, BYD Song Plus barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar 30 minut daqiqada olib ketinglar, o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Xudo xolosa yakshanba, bugun kech chiqdim, sababi bilasizlar. Avtosalonlardan videolar qilyapman. Bu videoni boshda ko'rsanglar, xuddi shu videoning tepasi turibdi akalar. Avtosalondan videolar dahshat qilib. Xullas kanalga obuna bo'linglar, videolar bombasi chiqadi jigarlar, bemalol. Har doimdek like'larni gumbillatinglar.
narxlar bozorga keladigan bo'lsak, bozorda mashinalar do'stlar g'ishtdek taxlanyapti. G'ishtdan ham xijolat to'rtolon. Turpoqda singar to'kib qo'ygan mashinalar. Mashinalar juda ko'p, qarochi. Ko'rib turgan barcha vatandoshlarimiz videodan like bosib qo'yinglar. Xohlasa videolarni bomba qilishimiz kerak ekanlar. Biz boshladik. Mana mashinadan boshlayman menimcha. Qo'shmayman bunaqa reklamaga. Necha yil? O'zi. Yilin kaltaga qanaqa? Kalta yo'q. 2001 do'stlar, kaltagi yo'q ekan. Avtomashina tonirovka qilingan. Balonlarimiz ko'rib turibsizlar holatini. Orqa buferlarni ham ko'ryapsizlar do'stlar, holat ko'rinishlari. Murojaat qilasizlar bemalol. Motor hadovi yaxshimi? Yo'q. Kamchilik yo'q emas shunda. Qarov kerak xolos. Motor hadovlari do'stlar zo'r. Kamchilik yo'q, qarov kerak xolos ekan. Ko'rib turibsizlar ana. Benzin yuram, benzinga? Benzin yuram aka. Benzinga ham do'stlar yurar ekan. Ko'ringlar. Holatini hozir motorlarini ham sizlarga ko'rsatib qo'yaman bir qator. Ko'rib bahosini berasiz. Tramblyor motor, metan gazlari, gidravlikalari bor do'stlar. Mana sizlarga holati. Nech pul bu? 3000. Variant qachi? 3000 akalar kami bor ekan. Ettaman arzoni boshlandi. Qayerda mashinasi bu? Paxta otdiki, bozor qancha qilyapti aka? Hozir keldim, bu yer bozor endi boshlanadi. Hozir keldik do'stlar, hozir boshlanyapti bozor. Murojaat qilasizlar, 3000 kam bor. 1-2300 larga bersizlar kerak. Teparog'i 2500 ni usti ekan. Nomeringiz? 77-li 777 3592. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Mana do'stlar, bosorasizlar. Dehqon qolmadi bozorda aka. Nima gap Jo'x aka? Buchi bu qo'shayman akalar. Bu bozor bo'lyapti shakliga. Qo'shib ber reklamaga? Ha, qo'shib ber. Necha yil? 2006. Kaltaga qanaqa? Kalta, mashina ishida bor. Mashina ishida bor xolos do'stlar, kaltak old orqa butmaki? 2006. Motor rasvodlari yo'qmi? Yo'q. Motor rasvodlari yo'q do'stlar, xudo xolosi. 4 ta balon olasizlar ekan, muammosi yo'q. Murojaat qilib, falohiga chiqib, tramblyor motor. Ana ko'rib turibsiz holatini. Motorlari tramblyor. Aka, benzin yuradimi mashina? Narx qancha buni? 2800 ga chiqaveradi. Ana do'stlar, 2800 krediti bormi? Qancha bor krediti? Oz qoldi, to'layapti. Necha million bor? Bizga qoldi, 15-16. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 94-li. 106. 16-16. Do'stlar, telefon qilinglar, jinda krediti bor ekan. $2800 kamina qilib ukam beraman demoqchi. Murojaat qilib olib ketaverasiz. Bosavillar gapini. Jahongir aka, nima gap aka? Oldingizmi buni? 2009 avtomat korobka do'stlarim. Kraskasi qanaqa buni aka? Krilloda bor. Qani krillosi kapotda? Krillada kapotda bor do'stlar. Avtomat. Avtomat. Motorlari zo'r. Javobi, yurishtirishda kamchilik yo'qmi? Yo'q. Yurgani qancha ekan? 400 ming yurgan ekan mashina jigarlar. Hozir sizlarga motorlarini ham ko'rsataman, holatlarini. Ichki salon do'stlar, ko'rishlar mumkin. Ha, eshiklari, ha, stokari jigarlar. Holati orqa tomon patolog do'stlar, murojaat qilib aloqaga chiqib bemalol olib ketaverasizlar. Tonirovkalari do'stlar qilingan va bu tomondan ukam deganlarga ko'rinishlari, holatlari, bagajlar ukam deganlarga bagaj qismlari yaxshi, choklari ham mana. Nima gap aka, motor hadavoy korobka? Aha. Nech pulda asiz buni? Krediti bor, tayyor. Krediti bilan oldingizmi? Ha. Nech pul ekan krediti? $3300 krediti bor. Shunda? Shunda $3200 bera olamiz. $3200 bera olamiz. Zo'r narxda. Kamichi kami? Zo'r oldi hozir. 6.5 ming olyapti shunda. Hali 7 ming demayapmiz. Bankini yoping Jo'x aka. Bitta narxini. Yop beramiz. Yop ham beraverasiz. Nomerni ayting. 33-li. 337 1555. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Aka, telefon qilib aloqaga chiqib bemalol olib ketaveramiz, bosaverasizlar gazni. Bolalarim ham bitta qilib berib ko'ringlar.
Bo'ldi, qilib beramiz. Qayerda ularingiz? Ha, olib chiqib qo'ydim. Nima olib chiqdingiz ular? Yili necha aka buni? Kraskachi. Kraskachi. 2014 oldi orqa kapotda va 2 ta krilosda kraskasi bor ekan akalar. 1.6 motor. Qayerdagi mashina? Chinobodda mashinasi, podranklari ko'ryapsizlar, gidravlikalari do'stlar, metan gazlari bor. Motor rasxati yo'qmi aka? Yo'q. Yurgani qancha buni? 166 166000 yurgan, motorda rasxatlari yo'q do'stlar. Balonlarimiz mana ko'rinishlari holati. Avtomashina orqa tomoniga tonirovka qilingan jigarlar, mutomondan ekan deganlarga holatlari, bar, tarpetka, magnitofon, salon, katalog, stokarimiz ham do'stlar ko'rib turibsizlar holatini. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Orqa tonirovkalari ham mana chiqib tushish joylari ekan deganlarga ko'rishlari mumkin holatini. Bu tomondan eshiklarimizni ham ko'rib turibsizlar do'stlar. Balonlari mana. Aka, dokumentlar joy-joyda. O'zlar haydab yurgan mashinami bu? Necha pul deyapsan aka buni? 5800 kamini qilib beramiz. Variantga berasizlarmi? Variant yo'q. Barter bankchi. Naqd pul kerak. Naqd pul kerak do'stlar. 5800 kami bor. Bozor qancha qilyapti bozor? 5500 ga do'stlar berilmayapti ekan. Nomeringlar? 93 55 23 82 23 82. Aka bozoringiz bersin. Ma'lum bor, qo'yim bor, jinda kutib turing desa sabr qilib turaveramiz. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Andijondamiz do'stlar, dollar kursini aytib o'tib ketay, 1,238,000 so'mdan hozirgi kunda sotilinyapti. Agar sotib olmoqchi bo'lsanglar 53,000dan. Voy aka. Reklama qilamizmi? Qilamiz, hoj aka. Nechchi buning yili? Klassiya qanaqa aka? Yurganichi? 320 ming yurgan 2010 kraskasi toza ekan do'stlar. O't aka, assalomu alaykum. Uchta Spark'im bor, olib qo'yasiz. Xudo xolasa aka. Bozorga o'tasiz. Bo'ldi, o'taman. O'taman aka. Do'stlar, gibrid motor, metan gazlari bor, gidravlika, podravnik. Ko'rib turganlardek holatlari do'stlar. Murojaat qilaverasizlar. Aka, nima gap? Motor, xadavoy, korobka yaxshimi? Yurishtirishda kamchilik yo'qmi? Yurgan qancha dedingiz buni? 320 ming yurgan. Hammasini almashtirib qo'yganmiz do'stlar. Salonlarimiz mana. Renault'ning polik, chexol, bar, torpeda, magnitofon do'stlar. Holatlari, stoykalari ham deganlarga stoykalari. Qayerda mashinasi aka bu? Asakaning mashinasi. Qani bagajini ham ochib qo'yinchi. Bir orqa tomonlarini ko'raylik chakalar. Necha pul deyapsiz bu aka buni? 5800 kami bor ekan do'stlar. Choklari mana do'stlar, ko'rishlar mumkin holati. Tomondan ko'rinishlari, sharoitlari olib ketaverasizlar. Variantga berasizmi? Barter. Barter yo'q, variantga do'stlar berilmaydi. Bozor qancha qilyapti bozor? 52 ga beraman. 5200 ga bermaysiz. Nomeringiz? 33 503 3323. Aka, bozoringiz bersin. Akalar mana toza deyapti, tekshirtirib ko'rsatib olaveramiz. Oshtog'dan Matiz bor ekan mana, Matiz, Prosto ekan Matizi. Necha buning yili hoj aka? 2009. 3200 dollar ekan do'stlar. Avtolam yemaydi ekan, mana nomerlariga telefon qilaverasizlar. Kraska qayerda buni? Kraskasi zangoriydi, oqqa bo'yalgan. O'zi butun. Zangoriydi, oqqa bo'yalgan, o'zi butun. Yurganini ko'rsatib qo'y, xo'p, 558 ming ekan. Zavodskoy pistonlarini turibdi. To'raish shunaqa. Gap yo'q. Qayerda mashinasi bu, hoj aka? Bu Oltiariqniki. Oltiariq. Balonlar ekan mana deganlarga ko'rishim mumkin holatlarim do'stlar. Bemalol. Hozir aka damazni boshlaganim yo'q, lekin boshlasam o'taman. Shtali motor, metallari, bu bezgidravlika bo'ladi. Alo, benzin de ham ozroq yeydi do'stlar. Matiz eng prostoy. Gidravlikasi yumshoq omi. Hali elektronlamiga qo'yilgan. Aha. 3200 deyapsin buni? Yili necha dedingiz? Yili? Yili 2009. 2009 3200 kam bor, o'sha polni kraska oqqa bo'yalgan. Variantga berasizmi buni hoj aka? Agar ozgina yetmay qolsa nima qilaman? Ajdan yo'llari bor. Bozor qancha qildi bozor? 3000 berishdi. 3000 ga bermayapsiz. Nomerlari do'stlar mana bu yerda tuk ko'rib turibsizlar, 90 li 060 1540 ekan.
Dostum Matiz sömge kımasın maydanında ocakı sorugan için körüler, keliler, avtomaşlarını benim alıp geçişler bol uğradı. Bas uğrası. Bu zekiler dokumentamız bu tamamında hem nekseler durdu. İmkan kadar uzun ilgilerden kurtulamayın. İyi, kıstati dostlar. Bunu darozan taş karşısında hem polini bozulup getiren. Doğru ağrı. Basıp gazını bas uğrası. Koş bir yemek ya bunu. Sizden mi? 2022 45 bin yürgen eken. Kraskas toza. Kobalt dostlar yine bittasılar ge. Pozitsiya 2. Ha görüyorlar holatını. Qayerda mashinasi aka bu? Shahardiki mi? Dostlar görüyorlar holatlarini. Bemol sharoitiga qarab murojaat qilib ketaverasizlar. Motorlarimiz. Endi aka texnik holati yaxshidir? Dog'lasa dostlar o'ta tiniq hamma yo'g'i. Balonlari mana sizlar. Yili yangi ekan o'zi. Aslida akalar. Qulf olganmi mashina? Metan gazi bor. Nech pul deyapsiz buni? 12300 deyapti. 12300? Variantchi variant aka. Faqat naqd. Bozor qancha qilyapti? Endi so'rashyapti, to'lka naqdga do'stlar, 12200 kami bor. Bir 11.5 atrofida bitsa kerak bu. 97lik 991.071 91.491.0075 ekan do'stlar. Mana nomerlari, telefon qilinglar. Kamisizlarda akalar chiroyli qilib kelishtirib beraman deya. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Telefon qilib olib ketasizlar. Biz do'stlar mashinangizni ko'rsataman lekin. Hozir aka. Nechchi buning aka? 2010. Kraskasi qanaqa? Kraska 2 teshik oldida. 2010 kraska 2 teshik oldida bor ekan, GCV svetda do'stlar. Yurgani qancha buni aka? 341 000 yurgan do'stlarim. Nasarga motor 1.6 padraniklari ko'rinishlari bez gidrolik ekan aka. Usitirlari yechilmaganmi? Usitir o'ziniki. Gidrolikasi yo'q balonlarimiz do'stlar mana sizlarga tonirovka qilingan. Salon ukan deganlarga ko'rishlar mumkin holatlarini. Chexol, bara, torpeda, magnitofon, patologlari do'stlar ko'ringlar. Puli qancha buni? 4700 kamini qilib beramiz. Mana do'stlar. Ko'ringlar holati. Bozor qildim bozor aka. Variantga berasizmi buni? Barteri bor, varianti yo'q do'stlar. 4700 kami bor. Spark borlarga gaplasak bo'laveradi. 10 dizelini 10. Nomeringiz aka? 88lik 39 0032. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bu Mahmudjon aka, Mahmudjon. Bunun savpal kraskalari ham bor ekan do'stlar, shuning uchun arzonroq kelib berdi. Spekulovkalari ham bor ekan. Endi ko'rsanglar bilasizlar. Hatto arzonroq olsanglar bo'ladi hozirgi kunda. Mashinalar ancha narx tushgan, i xaridor ham yo'q bularga. Nechchi edi buninglar aka? 2000. Kraskasi qayerda? Polni kraska, kaltagi chi kaltagi? Usitirlari yechilmaganmi aka? Oldi orqa yaxshimi? Qozonlari? Mazini balon do'stlar. Ko'ringlar holatini, bu tomondan ham, oldi tomon, tepa tomondan ham holat ko'rinishlar. Bemalol murojaat qilasizlar akalar. Tramblor motor, metan gaz, gidrolik, hidranik, akkumulyator. Qadovlari yaxshimi aka buni? Yuk salon dostlar. Zorur aslar. Yine gel aşamış. Qayerda mashinasi aka bu? Marhamatli mashinasi ekan akalar. Ko'rib olasizlar, pollari mana. Svarshimisiz? Yo'q. Puli qancha aka buni? 3.5 kami bor. 3.5 akalari kami bor. Bozorchi, bozor qancha qilyapti? Bozor endi 28. 28 atrofida do'stlar qilyapti ekan, berilmabdi. Nomeringiz aka? 90. 95lik? 90lik. 202 18 77. 202 18 77. Variantga berasizmi aka buni?
Fakat nakdga dostlar 2800 dolarga mashina sotilmayapti. Telefon qilinglar kamsizlarga. Kraskasichi. 2011 kraska 30% 40% bor ekan, old orqa pechat. Yurgani chaki. 244 ming. Qayerda kraska? Kapotingiz polnimi? İkita kirilla kapotda orqa eshikda do'stlar. 50% gacha tortib turar ekan. Qani aka oldini ochib qo'yinchi. Usitlar yaxshimi? Qayerdagi mashina? Bloshini mashinasi, 1.6 motor, metallari bor do'stlarim. Ha, ko'rasizlar. Bu 11 ekan aka. Tak tak. Benzinga yursa kerak aka. Benzinga yuradi do'stlar. Salonlarımız prostoy salon, metalları bor. Sizlarga afshivka salonları, xullas linonumlarni ham qo'yib takamiz. Hoz bagajini ham sizlarga ko'rsataman. Qo'ysam. 11-yil mashina do'stlar. Mana holati, ko'rinishi, patologlari, tonirovkalar orqaga qilingan, temir metan. Aka, nech pul bu? 5000 deb beramiz aka. 5000 kami bor. Variant, variant. Bozorda mana variant yo'q. Barter, bank. Bo'laveradi. Bozor qancha qilyapti bozor? Qilishyapti aka. Qilishyapti, kami sizlarda do'stlarim, 5000 kami bor 2011. Telefon nomeringiz? 99. Aha. 09 9690. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, telefon qilasizlar, aloqaga chiqib ketaverasizlar. Mokri kimdan mokri? Odamlar mashinasini tashlab ham ketyapti jigarlar. On, sotsan ham sotilasan, sotmasan ham sotilasan. Mana shu yerda shpakrovkasi bor ekan. Xullas, hamma taqdirga tan beraveryapti jigarlar. Bosaverasizlar.